tilga erk berib noo'rin taloq so'zini aytgan yoxud unda haddidan oshib bir lafzda uch taloq, ming taloq, qum taloq kabi iboralarni xotiniga taloq qilgan kishi ulkan gunohga gunohni amalga oshirgan bo'ladi. Allohning g'azabiga duchor bo'ladi. Shaytonni xursand qiladi. Shaytonni hayotdagi eng katta xursandchiligi nimada bilasizlarmi? Hadisda payg'ambar sollallohu alayhi vasallam aytdilarki, shaytonning eng katta xursandchiligi eri xotinni bir-biriga urushtirib qo'yib taloq deyishi. Boshqa xursandchilik yo'q ekan. Bor, taloqqa yetmasagandi, chunki oila buzilsa, ertaga u ayol erga tegsa tegdi, tegmasa Alloh asasin fahshga kirib ketishi mumkinmi? Kuyov bola ham uylanmaguncha bir narsalar qilishi mumkinmi? Ana shaytonning mazasi shunda. Islom esa bunga qarshidir. Bir kuni men o'zim masjidda ishlayotganimizda, boshqa tumanda ishlayotganimizda bir akamiz qo'liga bolasini ko'tarib olgan, 3 yoshlarda qoraqa bir masala bor edi. Keling, nima masala desa, xuddi endi bolasini ko'tarib kelganki, rahmi kelsin. Xotinim taloq qilib qo'ydim, shunga bir nikoh qilib qo'yasizmi? 3 bolamiz bor o'rtada. Nima dedingiz desam, 7 taloq dedim deydi. Kim aytdim, siz yerda yashaysizmi yo osmonda yashaysizmi? Yo, yerda yashaysiz. Bir taloqni eshitganmiz, 3 taloqni eshitganmiz. U tiliga erk bera olmaydigan 1000 taloq, 7 taloqni eshitmagan ekanmiz. Ha, endi shunaqa duvordim. 3 bolamiz bor, narsa qilib bering. Mana shunaqa odamlar borasizlar. Ehtiyot bo'linglik. Bugun mana eshitdinglar. Kechqurun hamma farzand ahllaringlar ishdan qaytgandan keyin kechqurun taom yetganingizda bugun juma ma'ruzasida shuni eshitdim. Voy o'g'lim. Zinhor va zinhor bu so'zni tilingga olmagin. Buni lug'at kitobingdan o'chirib tasha. Qizim, bunga ba'zi ayollar sabab bo'lar ekan, eri shunaqa deb yuborishiga. Hayotda erni g'azabini keltirmaslik kerak deya o'rgatib qo'yilik. Buxorda aytgandek biz kirib yeta olmaymiz. Televizorda hadib taloq masalasini aytavermaydi. Hamma kitob o'qib taloq masalasini tushunavermaydi. Mana bugun sizlarga oddiy sodda qilib tushuntiryapmiz. Uyga borib shu narsani aytinglar.